Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Halo Madrid. Nikimni yana almashtirdim mana. Sichqoncha va Reker.uz 14 bitta yozilgan. Reker uchun obuna iltimos. Reker aka, agar kuchli kanal bo'lsam, sizdan uzr so'rayman. Men sizning fanatingizman. Uchun meni so'kmanglar, obunachilarim. Yana 3 ta video, 6 ta obunachi. Prosmotrlar 3 ta, 6 ta, 3 ta. Mana bu yoqqa o'tamiz. 6 dona obunachi. Amaki ijodini to'xtatib endi boshladi yana. 70 million. 70 ming. Artefakt 700 ming. Ikkinchi kanal Artefaktning 182 ming, 26 ta video. Floki yaqinda ochdi ikkinchi kanali. 1000 ta obunachi, 2 dona video. Floki birinchi kanali. Yangi qismi chiqyapti. 6000 obunachi, 10 ming obunachi. 36 ta video. Abboza 184 ming. Sedoni 148 ming. Mingta video bilan. Vegeta bu ham zo'r kanal. 245 ming. Javohir esa 45 ming. 21 dona video. Rederb soxta ko'chirilgan Rederb. 4,5 ming obunachiga ega. Bu ukamniki teginmaymiz. Yasiko uz 247 ming. Hormuz Floki'nin 3. Kanali bu. 7000 ta obunachi, 8 dona video bilan. Açtı 76 milyon bo'ldi. Reder bu haqiqiysi. 27 ta video, 48 ming. Thomas bu Javohirning ikkinchi kanali. 5 ta video, 12 ming. 13 mingga yaqinlashdi. Yana soxta Reder. 226 ming. 11 ta video. Bekhan eng kuchli kanallardan ham biri. 65 ming уже. Reker va nihoyat hamma kutgan 379 ming obunachi bilan. Men esa hali 6 ta obunachi. Do'stlar, iltimos obuna bo'linglar. Iltimos bitta obuna, bitta bossanglar kifoya. 1 sekund ketaman. Do'stlar, o'zim videomni bu yoqda izlamoqchiman. Просто videomga kirasizlar. Pastga tushasizlar. Mana reaksiya bildirganim. Просто tushasizlar. Like bosasizlar. Bir dona like ham yo'q. Komment yozasizlar. Va mana bu yerda podpisatsiya tugmasi turadi. Shuni bosib podpisatsiya bo'lasizlar. Do'stlar, iltimos obuna bo'linglar. 50 ta obunachiga ega bo'lgan kunimiz juda ham katta video olamiz. O'sha kuni har kuni qarayman. Agar 50 ta obunachi yig'ilsa, men sразу yangi video, yangicha o'yin juda ham zo'r. Mana PUBG prikol do'stim bilan olganmiz. Videolarga reaksiya juda zo'r chiqqan. Telefon Bellinghamni ko'tara olmadi. Shunday zo'r videolar qo'yaman.